Odam ato va momo havo rivoyatlari. Ey Alloh, xato kamchiligi bo'rtirilgan joyi uchun o'zingdan kechirim so'rayman. Bir kun Alloh yaratmish tog'lar, unga qo'shib mevali bog'lar, go'zallikda tanho joylarni yaratmishdir, quyosh oylarni. Unga jannat nomin beribdi. Erinmasdan yulduz teribdi. Suvlarni ham etibdi ato. Hammasiga qodirdi Xudo. Farishtalar yaratibdi u. Har birida bor emish tuyg'u. Go'zallikda qolishmas emish. Biri oltin, birlari kumush. Biri nurdan, biri havodan, biri suvdan, biri samodan. Yana birin yaratdi Alloh. Olov degan unsurdan eyvoh. Barin jamlab jon ato etdi. Hammalari chiqishib ketdi. Farishtada nima bo'lsa ham zerikishga berildi barham. Endi tuproq sal xafa edi. Mendan ham jon yasagin dedi. Alloh aytdi. Aytganing bo'lsin. Uch bo'lak ber, farishta unsin. Xo'p dedi-da sevindi tuproq. Yasaguncha tuproq ham mushtoq. Kuf deganda yaraldi jismi. Odam deya ataldi ismi. Unga barcha farishtalarni, har ishida sarishtalarni tiz cho'kingiz deya buyurdi. Itoatga yuzlarin burdi. Hamma qulluq qildi-ku biroq. Bir farishta o'ylandi uzoq. Dedi axir, bu tuproq bo'lsa, men olovman, balandda tursam. Tiz cho'kmayman, nohaqlik dedi. Tuproqlarga bosh egay endi. U mendagi ta'zimda bo'lsin. Qarorim shu, shularga ko'nsin. Alloh dedi. Unda men senga shayton degan nom beray. Nega? Chunki menga bo'ysinmading-ku. Senga bergan tuyg'um ham qayg'u. Shayton dedi. Roziman unda. Kelsinaymiz insonni kunda. Kim kuchliroq gapin o'tqazar, kimdir yutar, kimdir yutqazar. Bir shartim bor, bajargin Xudo. Qiyomatda qil jonim judo. Ungacha men bellashay senlar. Nahot kuching yetmasa menga. Rozi bo'ldi shartga ham Xudo. Barchasiga yetqazdi nido. Qiyomatda olaman joning. Ungacha xo'p ko'rsatgin boring. Odam ato Allohga dedi. Men sen tomon va'dalar berdi. Faqat ozroq tanhoman tushun. Zerikishlar uzundan uzun. Mayli senga hamroh yaratay. Uni momo havo deb atay. Faqat ozroq sabr qil odam. Larzalardan tinchlansin olam. Uxlab qoldi odam ham tinchib. Qovurg'asin olganday qimchib. Cho'chib turib ketgandi birdan. Yaralibdi o'zida ichindan. Alloh dedi. Ikkingiz endi. Yashamoqlik davringiz keldi. Qovurg'angdan yaratdim uni. Ojizadir bilib qo'y shuni. Ehtiyot qil yetaklab yurgin. Sen hamisha yonida turgin. Xohlagancha jannatimda qol. Shayton kelsa deb turgin yo'qol. So'zlariga tutmagin quloq. Unda makr ortiqcha biroq. O'zingizni ehtiyot qiling. Shaytonimdan uzoqroq yuring. Xo'p deyishdi ikkisi shodon. Hech birlari emasdi nodon. Masrur bo'lib ming yil yashashdi. Ming yoshini birga oshashdi. Yeyish ham yo'q, tug'ish ham harom. Kiyimlar yo'q, bunda yo'q orom. Ko'zlar to'yib, hirslar qonardi. Qayg'ular yo'q, ko'zlar yonardi. Bir kun shayton qayrab tishini, qilmoq bo'ldi asta ishini. Ilon bo'lib kirib jannatga, havoni ham soldi-da gapga. Mevalardan uzib yesangar, Xudodaki bo'lasan magar, qaramaysan, hatto o'lmaysan, yevergin xasta bo'lmaysan. Bunga chindan ishondi havo. Boshiga ming dard ko'rdi ravo, yeb ko'rdi-da, mevadan tishlab, odam qoldi boshini mushtlab. Shayton qah-qah otib kulardi, ishonishin ko'proq bilardi. La'nat o'qib shaytonga odam quv soldi, tutgancha motam. Endi nima deymiz egamga? Tushib qoldi havo ham g'amga. Qorni og'rib hojat qidirdi, odamga ham buni bildirdi. Zir yugurib so'radi yordam, yordam bera olardi kimam. Bir iloji topildi shukur. Anjir bargin berdi xo'p huzur. Baribir ham bo xabar Alloh kechirmadi. Bermadi panoh, yo'qol dedi. Ko'rinma boshqa. Uloqtirdi ikkisini toshga. Biri muzli yerga quladi. Biri sahro cho'ldan da nari topishguncha ming yilcha o'tdi. Bir-birlarin sog'inib kutdi. Zamin shunda quchog'in ochib, quyoshdan may nurlarini sochib, rahm qilib Xudo ham shunda xabar olib turardi kunda. Jannatidan bir parchasini, suv tog'idan xo'p qanchasini, yulduzidan hatto oyidan, sharsharasi yana soyidan, quyoshidan, mevalaridan, kumushidan, to'kin zaridan, urug'lari, farishtalarni,
shaytonini har xil dardlarini, g'amini yeb jo'natdi egam, so'rab turdi: "Yana nimang kam? Hayvonlardan, hasharotlardan, ajinayu har xil zotlardan tashkil topdi bu zolim dunyo. Yashash endi boshlandi go'yo. Ana endi g'alaq g'ovurlar, urush janjal boshlandi kullar. Yaxshi yomon ajralib qoldi. Nafs berildi, insonga bo'ldi. Yashash uchun kurash boshlandi. Yig'lamagan ko'zlar yoshlandi. Essiz deyman. O'shanda agar shayton maraz bo'lgunga qadar yashash buncha qiyin bo'lmasdi. Odam tug'ib hatto o'lmasdi. Ming la'natda shayton iblisga. Ketaverar umr ham qisqa. Ikki marta kelmayman men ham. O'lib ketsak qilmasmu alam." Assalomu alaykum aziz muxlislarim. Sizlarga she'r va monologlarim manzur bo'lib kelayotganidan juda ham xursandman. Buning uchun oliy sifatli va birinchilardan bo'lgan klub o'z rasmiy kanaliga mehnatim samarasini sizlarga taqdim etgani uchun va beminnat yordamlari uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hurmat va ehtirom bilan, Azal. Muhabbatli qalblar manzili klub.uz sevimli portal.